Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Namangan viloyati Kosonsoy tumani Tergachi hayvon bozoridan video syomkalarni boshladik. Kunimizga 21 noyabr haftaning juma kuni. Hammaga juma ayyomlari muborak bo'lsin deya biz syomkalarni boshladik. Kanalni kanalga obuna bo'lib, like mixlab ketish esdan chiqmasin. Qo'ylarni narx-navolarini yorishtirib beramiz, xudo xolasa. Biz boshladik mana. Birinchi mana qo'zi qo'chqorlardan boshladik. Voy, hammasi qo'zi qo'chqormi? Hammasi. Narxi soni 4 million so'm. 4 million so'm. Nechta soni aka bu? 25 ta. 25 dona. Bu yerda-chi? Bu yerda aka sovliqlar. Sovliq, urg'ochilar. 4 million so'mdan xayri bor ekan. Haqiqiy ko'z qo'chqorlar yaxshi. Oyoq qo'li uzun kelishgan. Quloqlari uzun, yarim uzunlar kelishgan. Narxiga yarasha. Qardosh ishlari olib boriladi. Bularni hammasini olaman, qo'ylarni yo'q deysa necha puldan qilib berasiz? 3,5 milliondan berasiz? 4 milliondan qilib beramiz. Dastavkalar bor, ha? Dastavka O'zbekiston. Xayri bor, ha? 4 million. Xayri bor, xayri bor. Nomerlarni qoldiramiz. 90lik. 90. 794. Aha. 44 94. Telefon qilasizlar mana. Qo'ylar yoqqan bo'lsa, talashib tortishib olasiz. Chiroylilari bormi deganlar, chiroyli qo'chqorchalar. Son necha bosh ekan qo'chqorlar? 15 ta. 15 dona. Narxi necha pul deyapti? 4,5 deb so'radi. 4,5. Simjon variantlari ekan-da. Yaxshi o'tgan qo'chqorlar ekan. Qo'ylari yetim eshik bor, yetim eshik. Aka, shu necha pul beradi? Xayri bor 4,5 aka. Ha. Nomerlarni qoldiramiz. 93lik. 93lik. 942 942 43 43 43 43 ga telefon qilasizlar. Xayrini berasiz. Bo'ladiganda. Arzonlari sheda ekan mana. Bular qo'chqormi emas? Necha bosh? Bir yashardan o'tgan. 7 ta 6 Soni nechta soni? Soni 6 7 dona ekan-a? Narxichi bular? Arzon deyapsiz. Bu 3 ta sarig'ini 3 million 300 ming so'mdan beraman. 300 ming. Qorallarini 3 million 800 dan beraman. 800 ming. Qoralar. Dastlabkilar bor. Dastlabkilari bor. Toshkentgacha ketaveradi. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha. Toshkentgacha ketaveradi. Nomerlarni 94lik. 874 01 06. Telefon qilasizlar. 24 7 aloqador. 24 soat telefon qilaveradi. Mana shular 3 million 200 dan qo'chqor mana. Buni qarang. 200 ming emas. Qo'chqorlarni qarang. Yaxshi. Arzon ekan, mol yotib. Ha, Bunga bo'g'oz kashtanlari kerak. Qo'zilar to'xtab tur deydiganlar. Bo'g'ozmi bular emas? Emas bo'g'oz. Necha bosh? 4 tish 6 tish aka bular. 4 tish 6 tish. Birinchi, ikkinchi qoringa bo'g'oz. Haqiq 85 plus bormi? 85 plus minus olishaveradi. Plus minusga olishaveradi. Yiltirlar ekan. Bularni narxini necha pul deyapsiz? 7 milliondagi kam bor deyapti. 7 million so'mdan. Yillar. Kami bor ekan. Mana bu ham chiroyli ekan. Bunisiga nechi bosh dedingiz? 12 bosh. 12 bosh. Dastlabkilar bormi O'zbekiston bo'yicha? Dastlabki Samarqandgacha aka. Samarqandgacha. Telefon nomerlari hozir. 88 Aha. 762 Ha. 08 08. 18 18. Telefon qilasizlar mana. Talashib tortishib olaverasizlar. Hammasi quloq boshi butun. 80 qilashadi. Bilasan. Boshqacha qilib. Bo'g'ozmi? Nechi bosh? 5 ta. 5 dona. Garbona so'ragan mana bu. Bo'ylari bir 85-90 chiqib qolar ekan. Mana busi 90 chiqadi. Yoshlari qanaqa bular? 4 5 6 5 8 90. 4 tish, 5 6 tish ekan. 8 tishi ham bor ekan. Narxi nechi pul deyapsiz bular? Va 8 dan ozgina o'tib beraman deyapti. 8 milliondan xayri bor. Hammasini olganga xayri bor, a? Hammasini olganga 7 milliondan beraveramiz. Hammasini olganga 7 million. Nomerlarni qoldiramiz. 94lik 94lik. 589 Aha. 0900. 0900 ga aloqa chiqaradi. Qorasi ham bor. Xayrini qilib berishar ekan. Qo'ylar qo'zilashni boshladi. Qo'zini ham zo'rini beribdi. Yine bola. Ona bola ekan. Mana busi ko'payishdi. Ko'payishdi. Qo'g'a hammasi bo'g'oz, yaqin ekan. Nechta bolasi bor? Tamam, bo'g'oz to'yilib turibdi. Hammasi orqasi. Yaqin ekan, hammasi. Nechi bosh bu yerda? Soni nechta? Soni bu yerda 18 ta. 18 ta. 19 ta bor bu yerda. 19 ta ekan. Narxini nechi pul deyapsiz bular? Narxi 9 dan kam bor deyapti. 9 milliondan kam. Yine bolasi ham bo'g'ozi ham. Bo'g'ozi ham ona bolasi. Bu urg'ochimiki? Qo'chqor ikki. Qo'chqor. Ashu ikki yine bola ham ketadi. Bularni kelishtirib berasizmi hammasini? Kelishtirib beramiz, hammasini olsin. Berasiz ekan. 7 milliondan berasiz. 8 milliondan so'rab bilyapti. 8 million so'mdan. Mana. Telefon nomerlari qoldi. 99 99 634 48 48. Ikkita 48. Qo'zini ham zo'rini beribdi. Qaysi biriga baho bo'lyapti Iskandar? Ikkovi qancha beryapsiz? 10 million beryapman. 10 million so'mga mana ikkovini berishmayapti. Qo'chqor, sariq tish. Ha, mana bu sariq qo'chqor bilan Mana aytyapman. Bo'ldi 10 million. Mana bu sariq qo'chqor. Jupiga bo'ldi mana, yakkalamay bo'ldi. O'tib beraman, bo'ldi mana, ol. Qanchaga? O'tib beraman endi. Osilgan. Tojikistondan kelgan mashina qara. Tojikiston? Qirg'izistondan emasmi? Ha? Qirg'izistondan emas. Otasini deb qo'y. Tojikistondan kelib, Qirg'izistonga kelib o'tgan. So'xdan o'tganda. Uyga tashlab qo'ying, foyda qilasiz. Necha pul ber deyapsiz, tog'a? Necha pul ber deyapsiz? 10 million 8 mingga ol, belova dedi. Deyapti. Siz 10 million 8 deyapsiz. Bunaqa qadar kelishamiz, aka siz bilan. Ong, uyga aytgan narxga olib uyga tashlab qo'ying. Girib aka, cheka, 19 8 chiqadi. Qanim yo'q, suyagini olyapman. Bo'ldi mana, xursandman uka, oldi, shans 10 millionga oldim. Bo'ldi, 10 millionga oldim. Yo, 200 ming so'm deyman. 200 ming qo'shib ber deyapsizmi? Yo'q, 200 ming o'tib berdim. 11 ga. O'tib berdim 200 ming. Endi qo'y uyda tursa ziyon. Bu ham yaxshi ekan, pul ham yaxshi. O'sha chiqib ketdi. Foyda qiladimi? Bering, tog'a yaxshi pul ber. Aka foyda qilayotgandir, bersangiz bo'laverardi, ish qo'ylari. Urg'ochini, quvvatlari. Necha pul deyapsiz buni narxini? Narxini necha pul deyapsiz? 7 million ekan. 7 million so'mga xayri bor ekan. Haqiqiy urg'ochini dahshati. Garbon uslari kelishgan, qulog'i osh kelishgan. Qo'chqor bunisi. Qo'chqor. Baho bo'ldimi aka? Nomerlarni qoldiramiz aka, xayri bor. Telefon nomerlari. Telefon nomeri yo'q. Telefon nomerlari yo'q. Bu urg'ochilar kimdan? Urg'ochilar bizdan. Ular soni nechta? Soni buni ikkita sotildi. Ikkita sotildi. Ha, mana shu 5 ta qoldi. 5 ta qoldi. Ikkisidan to'rttasi, ikkisi 14. Bunisi-chi, bunisi? Sotildi. Sir bo'lmasa, qo'chqora? Bo'yi bir 90 plus. Necha puldan ketdi? Sir bo'lmasa. 92 ga. 9 million 200 mingga topildi. Narxini necha pul deyapsiz bu to'rttasini? 5 tasi, mana 5 ta qoldi. Ha, 5 tasini. 5 tasi bir yerga bo'lsa 6,5 ni dastavka qilib beraman. 6,5 million so'mdan. Mana shu 4 tasi ikki tishdan. Mana 4 tish ekan. Ha, bu 2 tish ekan, mana shu 4 dona. 4 dona. Mana busi 4 tish ekan. Bu sotildi. Telefon nomerlarini qoldiramiz. 88lik. Aha. 912 12 52. 52 telefon qilamiz. Kimga qanaqa qo'y kerak, bu telefon qilishaveradi, qo'y to'g'ri. Soni ko'p-a? Bu qo'zi qo'chqor. Qo'chqormi sovliqmi bu? Qo'chqorcha. Narxi-chi, narxi buni? Narxini 3,5 kam bor deyapti. 2 oylik shekilli, 2 oylik atrof. 2 oylik osilroq. Yaxshi narsa. 3,5 million. Bo'ldi, bo'ldimi? Toza ekan, rangi bor. Xayri bor-a? Dastavkasi ham bor-a? Dastavka ham qilib beramiz. Yaxshi narsa. Nomerlarni qoldiramiz. Nomerlari yo'q ekan. Yaxshi. Yoqqan bo'lsa like bosib qo'yasizlar. O'zim olib qo'yaman. Yaxshi narsa. Bor baraka. Baraka bo'ldi. Qaysi bo'ldi baraka? Qizil. Necha pulga bo'ldi? 64 ga. 6 million 400 ming so'mga mana Simjon varianti. Baraka bo'ldi. Bir hafta O'raveradi, ishlari zo'r. O'shanga aytyapman. Kelib arzon olib qolsa kerak. Mana biz necha pul ekan? Qo'chqorlar necha pul deyapsiz? Bular 68 dan kam bo'ldi. 68 dan kam bo'ldi. Bu ikkalasi qo'zi. Kallarni qara. Qo'zi. Qo'chqorni gigant kerak menga deganlarga. Qo'chqorni qilig'i ekan. Narxi necha pul deyapsiz buni? 5 million. 5 million kam. Urg'ochi qo'ylar, bo'g'ozlari, gigantlari deganlar. Ikki donagina ekan o'zi. Ikki dona. Bo'g'ozmi bular? Bo'g'oz. Bo'g'oz kattasi. Bo'g'oz mas qo'ydi o'zi qolmadi. Kallalar mana bo'g'oz. Mana kallalari zo'r. Olti turadi. Yoshlari 6 ta ekan tishlari. Bo'g'oz. Yoshchi, yosh deyman. Pulichi aka Puli arzon, puli 6 dan kami bor. 6 milliondan kami bor ekan. Kelishtirib berasizmi telefonni? Dastlabki ham bor-a? Bor, bor, vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab ekan. Kelishilgan holatda. Hamma yoqqa O'zbekiston bo'ylab bor. Kami bor. Unaqa biz 7, 7,5 deymiz. Aha. 94lik. Aha. 303 29 33. Bo'ldi. Telefon qilasizlar, ishlarni. Urg'ochi bo'g'oz variantlari, ya'ni yaqinlari. Bular narxi necha pul aka? Urg'ochilar. Har xil. Har xil aka. 8 dan 6 gacha. 8 million, 6 million har xil tanlashingizga bor. Telefon qilsa sotaverasizmi aka? Bitta bloger bo'lib oldim. Telefon nomerlari qoldiramiz. Telefon nomeri. Bloger bo'lib oldim. 97lik. Aha. 592 0161. Telefon qilasizlar, mana Qirg'izistonda ekanmizda, o'zlarida. Qirg'izistonda aka uyingiz? Ha. Necha pulga baraka bo'ldi aka bu? 3 million 800 ming so'mga baraka bo'libdi. Yoshlar 6 tishmi? Tishini bosgan. Tishini bosgan. Toza rangi ro'yi, zo'r ekan. Barakasini yesin. Videolarimiz yoqqan bo'lsa like bosmaganlar like tashlab ketinglar. Kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Sog' bo'lasizlar, sog' salomat bo'lasizlar. Mana shunaqa video chiqsin deganlar kommentariyada o'z fikrlarini qoldirib, подписка qilib o'zlaringiz shaxsiy fikrlarni qoldirib ketinglar. Sog' bo'lasiz, sog' salomat.